Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Mana bugun biz sizlar bilan Samsung G120, Samsung G modellarini Google accountini ochishni o'rganamiz. Mana Samsung G120. Ko'rib turganingizdek, Samsung G modelli ko'p modellarni mana shunday qilib ochsa bo'ladi sayt orqali. Diqqat bilan videoni oxirigacha o'rganishni maslahat beraman. Juda ham foydali video. Telefonni yoqamiz. Albatta kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq sharasini bosishni unutmang, qadrli do'stlar. Chunki bu kanalda juda ham hayot davomida juda zo'r foydali videolar kelib chiqadi. Xo'sh, mana account. Account mana dali bosilmaydi. Dali bosmasa bu account degani. Endi buni Wi-Fi ga ulashimiz kerak. Wi-Fi qanday bo'ladi? Wi-Fi telefon bilan orqali ochsa ham bo'ladi, hayotda Wi-Fi bo'lsa ham bo'ladi. Albatta Wi-Fi kodini terib ulaymiz. Men o'z telefon bilan ochib Wi-Fi da ulaganman. Mana dali endi yashil bo'ldi, ko'rdingizmi? Biz galni bosgandan keyin bosiladi. Priyati. Wi-Fi ulandi va Wi-Fi qo'shildi. Juda ko'p modellar mana shunday. Xo'sh, mana account, Google account ko'rib turganingizdek mana qulflangan. Buni faqat Google accountni o'chirish bilan ochiladi, boshqa iloji yo'q. Endi orqaga qaytamiz. Orqaga qaytamiz. Xo'sh. Xo'sh, endi buni ingliz tiliga qo'yishimiz kerak. Welcome ingliz tili. Mana ingliz tiliga ulandi. Endi qanday qilamiz? Endi o'rta knopkani 3 marta bosiladi. 3 marta bosamiz. 1 2 3. Talkmaniga tushish kerak. Talkmaniga projiga kuttiramiz. Endi L harfini bosamiz. L harf. L. Ko'ryapsizlar? Ana tushib qoldi. Endi yana bir marta L. L bu mana. Endi Talkman settingga bosamiz. Va ustiga 2 marta bosamiz, ko'rdingiz. Xuddi mana shunday qilasiz. Endi yana 3 marta bosiladi, talkman o'chiriladi. 2 barmoq bilan ham tepaga qilsa bo'ladi. Lekin albatta talkmanni o'zi o'chiramiz. Xo'sh, privatki polikiga va chiromga. Endi 3 marta bosib o'chiramiz. 1 2 3. Bo'ldi, o'chirildi, mana oq bo'ldi. Endi bitichkani o'chiramiz va ko'kni Note tankiga bosamiz va mana saytga kirib boshladi. Endi saytga nima yozamiz? Saytga kirib shu Google accountni o'chiradigan Progina Bulk saytni topishimiz kerak. Xo'sh, mana pastga yozilgandek www.niskreader.com va mana shunday chizgi qo'yib samlos. Xuddi mana shunday yozishingiz kerak saytga tochni kirish uchun. Mana bu yerda chiqdi. Mana ko'rdingiz, kirdim. Bu ofisial mana shu Google larniki. Xo'sh, endi biz nimani topamiz? Endi mana shu telefonning qanday versiyasini topib, skachat qilib olishimiz kerak. Albatta, mana for Android 5. Chunki buni versiyasi 5. Mana 5. Xo'sh. Mana server 1, server 2. Biz ikkinchisiga bosamiz, mana farqi yo'q, 1 2 ga farqi yo'q. Biriga tushmasa, ikkinchisini olish mumkin. Va yana bir marta skachat so'raydi, skachat bosamiz ustiga. Xo'sh, bosgandan keyin mana ko'kni bosamiz skachat qilish uchun. Bu ketdi endi skachat. Endi orqaga qaytamiz. Yana bitta Prolegion Free Plus ni olishimiz kerak. Account almashtiradigan Prolegion. Diqqat bilan e'tibor beramiz. Lekin ana Google nimamiz skachat bo'lyapti, qadrli do'stlar, undan xavotir olish shart emas. Mana Openni bosishimiz kerak. Openni bosdim.
Xo'sh, mana bu yerda bitichkani qo'shimiz kerak va okeyni bosishimiz kerak. Ustunovka qilishga ruxsat berishga installda ustunovka qilib olamiz. Va doneyga bosamiz. Open iloji yo'q, done o'rnatildi. Davom etamiz. Xo'sh, endi FreePlus ni olishimiz kerak. Mana davlat FreePlus account, accountni almashtiradigan. Mana shuni ustini bosamiz. Juda ham kam megabayt turadi, bu tez oladi. Ikkinchisiga bosamiz, chunki birinchi Google ni ham ikkinchisi bilan oldik, server bilan. Xo'sh, yana bir marta SketchUp ustiga bosamiz. Yana OK ga bosamiz. Endi diqqat bilan kutib turamiz open chiqishini. Mana shu burchakka chiqadi, ustuna qilib bo'lgandan, SketchUp qilib bo'lgandan o'sha openga kirishimiz kerak. Bo'lmasa keyin qiyinlashadi. Xo'sh. Xo'sh, kutib turamiz. Hech qayerga bosilmasdan. Mana open chiqdi, birdan bosamiz, kiramiz. Va buni ham ustunovka qilamiz. Ustunovka qiladigan nimani ruxsat beramiz? Xo'sh, install ustunovka qilamiz. Açtı bo'ldi. Va open deb bosib kiramiz. Open bu ichiga kirish. Mana password, password tagiga 3 ta qiz chiziqni bosamiz va o'sha browserga bosamizda OK ni bosamiz. Eski account o'chdi. Eski account o'chdi va yana yangi account kirishingiz kerak. Albatta Google account parol va loginni bo'lishingiz kerak. Farqi yo'q, qanaqa Google account bo'lsa ham kirsak bo'ldi. Buni ichiga chiqib ketish uchun. Xo'sh, qanaqa men bitta Google accountini kiritaman? Albatta, siz Google account bo'lmasa, Google account ochib, parol logini bronjiga yozib qo'yishingiz kerak. Mana shu yerga o'shani tochni kiritish uchun. Mana kiritdim. Xo'sh, parol bilan kiritdim. Endi mana shunday kutib turamiz. O'rnatib oladi. Va mana o'rnatdi. Endi forward bosib turamizda bitta restart qilamiz. Restart. Restart bo'ldi, qalay do'stlar. Endi yonganda yangi accountni o'rnatishda salgina ishi bor. Juda muhim joylardan biri. Bayağı az kaldı. Koşman açıldı. Şimdi Ruski'ye koysakam buladı. Yaxşı açın için Ruski. Devam etmemiz. Ve Wi-Fi ulangan. Dalyanı basıp otkazı uğramız. Dalyanı birini attı. Bu albatta sizga az göre çözülüşü mümkün. Lekin bu çözülgen joylarını qisqartirganman, keskan o'sha video joylarini. Xo'sh, Dovavit account deyapti. O'sha accountni endi yuklaydi. Podajdi. Xo'sh, mana bu accountlar mana shunday telefonlarga o'rnatilgan meniki. O'shalarni ko'rsatyapti. Bizga biron ta shart emas. Nevosta now itda bo'lsamiz, mana pastdagisini bosdik. Bu grafikga qo'ysam bo'ladi. Propsi deb bo'lsamiz, OK deb bo'lsamiz. Ishu. Dale. Propstit. Propstit bo'ldi, account o'rnatildi, nastroyka zavirishenna. Albatta mana shu joyga e'tibor beramiz. Mana shu joyga e'tibor beramiz. Google accountni ichidan o'chirish kerak va bitta format berish kerak. Google account, o'sha men kiritgan Google account, uchi udalet qilib yuboramiz, udalet.
udalet bo'ldi. Endi nastroyka ichidan tavassibrot beram. Chunki pamyat o'zidan to'lib qoladi, juda ko'p muammo bo'ladi buni o'chirmasa. Sibros VC. VC xuddi mana shu men qilgandek qilsangiz 100% Google accountingiz ochiladi. Mana telefon o'chib yonyapti. Hozir qanaqa formatga udalet qilish ham ko'rsatib o'tadi. Mana bo'ldi, udalet qilib bo'ldi. Telefonning ichiga hech qanday Google account qolmadi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Qadrli do'stlar, bugungi video shundan iborat edi. Agar sizga video ma'qul bo'lgan bo'lsa, bitta like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha